Botir aka, Navro'z bayrami barcha sharq mamlakatlarida juda ham bir katta xursandchilik bilan nishonlanadigan bayram. To'g'ri. Nima dedingiz? Bugun endi hozir bizga Tojikiston Respublikasidan mehmonlarimiz tashrif buyurishgan. Jumladan ajoyib xonanda, yaxshigina ovoz iste'dod sohibi Nodirabegim O'sarzoda bugun studiyamiz mehmoni. Unda uni taklif qilishimiz kerak. Ruxsatingiz bilan taklif etsak. Marhamat. Botir aka, marhamat Nodiraxon, xush kelibsiz studiyamizga. Marhamat, joylarni egallashingiz mumkin. Ustoz, ruxsatingiz bilan men mehmonlarni kutib olsam-da, suhbatni o'zingizlar davom ettirsangiz. Bo'ldi, xo'p, rahmat. Rahmat. Marhamat. Nodirabegim, avvalambor xush omad ayt. Salomat bo'lsin. Navruz bayramaton muborak bo'lsin. Tashakkuringiz yo'q. Nodirabegim, mana siz bugun O'zbekistonda qanday bir Navruz olami o'tayotganligini mana guvohi bo'lyapsiz. Qo'shni respublikadan Tojikistonni, demak, Xo'jand shahridan bugun mana shu sevimli telemarafonimizga tashrif buyuribsiz. Sizni avvalambor qutlaymiz. Endi Nodirabegim, bugungi O'zbekistondagi bayram siz uchun qanday ko'z o'ngingiz kechyapti? Saravval minnatdori xudro va har yakki shimoyon hamsoyahoi nazdiktarin mo Jumhuriy O'zbekiston merasonam ki ba in dargoh maro taklif kardi. Zebo manzar Tojikistonimizdan hammangizga alangali salomlarimizni olib keldim. Navruz juda ham muhtasham, chiroyli o'tyapti. Bu yerda bizni juda ham chiroyli iliq kutib olishdi. Tantanalar, bayramlar, sumalaklar, mana shunaqa milliy bayramlarimiz ham bir-biriga juda ham o'xshaydi. Bu yerda ishtirok etib turganimizdan juda ham xursandmiz. Endi Nodirabegim, mana siz o'zbekchani ham maromiga yetkazib gapiryapsiz. Demak, O'zbekiston bilan bog'liq joylaringiz bormi sizda? Endi yon qo'shni jon qo'shni deganday bir-birimizni tilimizni bilmasak menimcha uyat bo'ladi. Shuning uchun qo'ldan kelgancha o'rganganmiz. Endi Nodirabegim, mana bayram Markaziy Osiyoda, O'rta Osiyoda, umuman musulmon davlatlarida Navruz bayrami, demak, keng nishonlanadi. Endi Tojikistonda qanday bu bayram, sizlarda qanday nishonlanyapti? Bizda ham xuddi mana shu qo'shni davlat O'zbekistonga o'xshab ko'pkarlar bo'ladi, sumalaklar pishiriladi, milliy taomlar, ko'k somsalar, mana shunaqa qilib bug'doylarni chiroyli qilib qo'yib qo'yamiz. Umuman xalq tilida aytganda bozorimiz ham, mozorimiz ham bir xil. Shuning uchun juda ham bir-birimizga o'xshaymiz deb hisoblayman. Endi mana bugungi kunda hammamiz guvohi bo'lyapmizki, demak, O'zbekiston bilan Tojikiston o'rtasida do'stlik rishtalari yanadan mustahkam bog'lanib, o'sha oradagi o'sha chegara postlari ochilib, bemalol tojikistonliklar, o'zbekistonliklar bilan, demak, azaliy urf-odatlarni, an'analarni birgalashib, baham ko'rishib, birgalashib, demak, o'sha qo'shnichilikni davom ettirishyapti. Albatta. Shuning uchun Nodirabegim, bugun mana shu bizni telemarafonimizga qanday sovg'a bilan keldingiz? Albatta, bitta qo'shig'imiz bilan tashrif buyurganmiz. Bundan tashqari mehmondorchilik uchun, mana shu takliflaringiz uchun men ham ehtirom qilgan holda to'r misra ustozlar aytib ketgan qo'shiqdan aytib bermoqchi edim, ruxsat bersangiz. Marhamat. Jonon bo'laman deb hamani kuydirasanmi? Kuygan bu faqirlarni yana yondirasanmi? Faming shulikim, yuz yilga davur, shundoq turasanu, yosh boshing bilan, har yerda yolg'iz yurasanu, ey mehr hilol, ko'chasidan o'tmaganim voy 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 Qoyil, qoyil, qoyil. Rahmat. Demak, bu bizni o'sha milliy o'zbek qo'shiqlarini ham siz, demak, doim sevib tinglaysiz va ijro etasiz. Endi, demak, bugungi mana shu telemarafonimizga o'zingizni ham bir yaxshi ko'rgan qo'shig'ingizni o'ylaymanki, demak, tayyorlab kelgansiz. Albatta. Marhamat, eshitamiz. Kailut me
yine.